Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan valyuta obmenlik qilish va shu obmenlik qilishda ozgina foyda ishlab olishni ko'rib chiqamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsanglar, men videoni boshlayman. Demak, bizning bugungi video obzorimizdagi birinchi sayt bu BestChain sayti, bu Ruslanning sayti hisoblanadi. Ya'ni bu saytdan har xil kriptovalyutami yoki internet kashlodam yoki banklardanmi pul obmen qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol obmen qilsangiz bo'ladi. Bunda obyom katta, ya'ni har qanaqasiga valyuta ayirboshlasangiz bo'ladi. Bu butun dunyo uchun chiqarib qo'ygan, Rossiya, mash MDH davlatlari uchun bemalol hech qanaqa muammolarsiz obmenlik qilsangiz bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, bu yerda mana kriptovalyutalar bor, bu yerda mana elektronik kashlolar bor, kemani balans kripto birja bor, ya'ni kripto birjalardan ham obmen qilsangiz bo'ladi. Binance, Exmo, kemani USD rublari ham bor, valyutalari ham bor o'zini, kemani internet banking, ya'ni internet banklar, Alfa bank, qani mana Mono bank, Sberbank, hamma narsasi bor. Visa karta bu yerda, Tinkoff bank, hammasi bor. Endi bu obmen qilish orqali sizlarga bitta kichkina pul ishlash yo'lini o'rgataman. Buning uchun sizlarni Rossiya kartalar bo'lish kerak. Xohlasanglar Sberbank, xohlasanglar Tinkoff bankdan sizlarni kartalar bo'lish kerak. Hozir sizlarga kichkina sxemachani ko'rsataman. Ya'ni 1000 rubl bilan 300 rubl foyda qilsanglar bo'ladi. Demak, mana BestChain saytiga kirib olamiz. Sayt silkasi video opisiyani va zakriplyonni kommentariyasida bo'ladi. Buning uchun bizga 10000 rubl Payeer hamyonimizdan pulimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Payeer kashlugimizda 10000 rublimiz bo'lsa, uni Tinkoff yoki Sberbankga pul o'tkazib 300 rubl yoki undan ko'proq pul ishlasak bo'ladi. Buning uchun mana kiramiz. Bu yerda mana bu tomon beradigan, siz chiqaradigan pul, bu tomon siz olmoqchi bo'lgan pulni yozasiz. Misol uchun mana Payeer rubl ustiga bir marta bosamiz va birinchi bo'lib mana Tinkoff rubl ustiga bosamiz. Ko'rib turibsizlar, bu yerda mana eng zo'ri, eng ko'p rezerv qilgan bu mana mash birinchisi ekan, fast change, ya'ni 1 Payeer rubl o'girganda 1 rubl 03 kopek bo'lar ekan. Ya'ni hisoblasanglar, bu 10000 rubl agar obmen qilsangiz sizlarga 300 40 mi 30 mi rubl foyda beradi. Hozir mana ichiga kirib ham ko'ramiz. Buni eng faqat bitta narsasi bor. Bu yerda mana qimmat valyutalar tepaga chiqaveradi. Buni rezervi 82 ming. Ya'ni bitta not tarafi mana bu yerda minimalni va maksimalni summalarni yozib qo'yadi. Shunga ham ahamiyat berishingiz kerak. Ya'ni minimalni 30 ming rubldan boshlanadi bunda va maksimalni 8 ming rublgacha oborot qilsangiz bo'ladi. Mana bu yana narxini ko'tarib qo'ydi va ko'rib turganingizdek qaysi narx qimmatroq bo'lsa, shu narx ya'ni tepaga chiqaveradi. Bu degani bizga foyda degani. Hozir ko'rib turibsizlar, 34700 qilib qo'ydi. Men 511 qilib qo'ygandi. Ya'ni mana fast exchange, ya'ni har doim o'zim narxini yengillab turadi, ya'ni obmen qilmoqchi bo'lganlarga foyda qilish uchun. Mana ustiga bir marta bosamiz, ya'ni to'liq ma'lumot, ya'ni to'liq foydani ko'rish uchun. Tinkoff bankga mana o'zi avtomatikiy tanlab qo'ygan bo'ladi. Mana Payeer rub Tinkoff rubl, ya'ni 100 rubl Payeerdan chiqarsangiz 103.47 kopek bo'lib keladi. Mana 100 rubl olish uchun sizlar 96 rubl o'tkazishingiz kerak. Xohlasanglar registratsiyadan o'tib qo'ysangiz bo'ladi. Endi biz bu yerdan mana 10000 rublni yozsak, bizga ko'rib turganingizdek 347 rubl foyda beradi. Ya'ni hop, biz 347 rublni so'mga o'girib ko'ramiz. Buning uchun mana rubl kurs deb yozamiz Google'ga va saytga kirib olamiz. Ko'rib turganingizdek 1 rubl 181 so'm 35 tiyin bo'yotgan ekan. Buni biz hozir 347 rubl yozamiz. 347. Ko'rib turganingizdek 62928 so'm, pastdi 69000 pul, 63000 pul ishlayapmiz. Ya'ni bitta 10000 rubl obmen qilganimiz bilan. Keyin xohlasanglar uni ozgina komissiyasi bilan yana Payeer o'tkazib, misol uchun 100 rubl komissiyasi 247 rubl sof foydalar bo'ladi. 44000 shunaqa qilib oborot qilsanglar ham bo'ladi. 44000 dan agar kuniga 10 ta oborot qilsanglar 400000 pul bo'ladi. Buning uchun faqat bitta kerakli taraf sizlarga Tinkoff yoki Sberbank kerak bo'ladi. Hozir menda Sberbank yoki Tinkoff bank kartalarim yo'q, o'shaning uchun men obmen qila olmayman. Endi biz Sberbankni ko'ramiz, qancha foyda berar ekan. Saytga qayta olamiz va mana pouch joyini biz Sberbank deb bosamiz. Ya'ni Sberbankda ham xuddi shu ko'rib turganingizdek, ya'ni xuddi shu change, ya'ni obmen bo'limi, buni ham ustiga bir marta bosamiz va bu yerdan ham ko'ramiz 10000 rubl qancha foyda berar ekan bizga. Bu yerda sal kamroq 316 rubl foyda berar ekan.
Kurt burgani ile de her xil banklar orqali biz 300 rubldan ko'p foyda qilishimiz mumkin. Ya'ni 10 ming rubl pul aylantirganimiz uchun. Mana endi bitta narsani hisobga olinglar. Bu yerda 1% komissiya deyapti. Ya'ni 10 ming rubl aylantirsangiz sizlarga 100 rubl komissiya olishi mumkin payer. O'shaning uchun 216, ya'ni 247 rubl bo'ladi sizlarning sof foydangiz, ya'ni 44 ming. Agar kuniga 10 ta abonat qilsangiz, o'sha 470 ming pul ishlashingiz mumkin, ya'ni 444 ming. Endi saytga qaytamiz. Kurt Burganiyle'de bu sayt orqali pul abmen qilib xolasiyle foyda ham qilishingiz mumkin. Bu sayt silkasi opsiyonida va zakriplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib xolasiyle abmen qilishingiz mumkin, xolasiyle pul ishlashingiz mumkin. Endi o'zimizni o'zbeklar uchun faqat abmen qilish botini ko'rsataman. Ya'ni bu Telegram bot, bundan foyda olmaysizlar. Faqat pul abmen qilsangiz bo'ladi. Mana bu bot silkasi ham opsiyonida va zakriplyonniy kommentariyada bo'ladi. Agar abmen qilmoqchi bo'lganlar uchun bu yerda start tugmasi yonib turgan bo'ladi sizlarda. Men bu saytdan oldin ham admin qilganman. Start tugmasini bosamiz va bizdan til so'raydi. O'zbek tilini bosamiz va ko'rib turganingizdek valyuta ayirboshlash, kurslar, hamma narsani ko'rsatib turadi. Bu yerdan sizlar kurslarni ko'rishingiz mumkin. Mana har xil anular bor. Sberbankga ham pul tashlasangiz bo'ladi, Tinkoff bankga ham. Ya'ni Payeer, Kiwi, yana USD, yana Adinxbet, Linebetlarga ham pul tashlasangiz bo'ladi. Mana birinchi bo'lib sizlar pul abmen qilmoqchi bo'lsangiz, bu yerdan o'zingizlarni hamyoningizni kiritib qo'yishingiz kerak. Misol uchun mana plus uskartni bosib, uskartingizni kirgizasizlar, Humo'ni bosib, Humo, Kiwi, Payeer, VMZlarni bosib, o'zingizlarning internet kashlov va kartalarni bu saytga birinchi bo'lib kirgizib qo'yishingiz kerak. Keyin bemalol abmen qilsangiz bo'ladi. Va hamyoningizni kirgizib bo'lganingizdan keyin bu yerdan bosh menyuga qaytib valyuta ayirboshlash bo'limidan sizlar bemalol pulingizni, ya'ni abmen qilsangiz bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek, bu taraf sizlar chiqaradigan pul, bu taraf sizlar olmoqchi bo'lgan pul, o'zingizga yoqqanini, ya'ni keraklisini tanlab pul abmen qilsangiz bo'ladi. Demak, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Bu ikkala abmenlik silkasi ham opsiyonida va zakriplyonniy kommentariyada bo'ladi. Agar xohlovchilar bo'lsa, bemalol abmen qilib yoki pul ishlashingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.